Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va poytaxt prokuraturasi bilan hamkorlikda profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Hozirgi reportajimiz shu haqda. Toshkent shahrida jamoat tartibini saqlash, huquqbuzarliklar profilaktikasi, jinoyatchilikni barvaqt oldini olish, fuqarolar tinchligini ta'minlash maqsadida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, shahar prokuraturasi, Milliy gvardiya Toshkent shahar boshqarmasi bilan hamkorlikda xavfsiz poytaxt profilaktik tadbirlari olib borilmoqda. Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi va tuman prokuraturasi xodimlari Navroz dehqon bozorida bo'lishib, sotuvchilar, tadbirkorlar va xaridorlar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazishdi. Bozor hududiga o'rnatilgan kuzatuv kameralarining sozligi tekshirildi. Firibgarliklarning turlari haqida ma'lumot berilib, ularning tuzog'iga tushib qolmasliklari haqida tushuntirish berildi. Profilaktik ahamiyatga ega eslatmalar tarqatildi. Ayniqsa shubhali SMS va qo'ng'iroqlarga hushyor bo'lishlari, plastik karta kodlarini hech kimga aytmasliklari so'raldi. Bundan tashqari tumanda probatsiya va profilaktik hisobda turuvchi fuqarolar bilan suhbatlar o'tkazilib, ularning muammolari tinglandi. Hududdagi avtomobil yuvish shoxobchalari rahbarlari, ishchilari bilan ham uchrashilib, mashina kalitlarini haydovchilardan olmasliklari, begona shaxslarning shoxobchaga kirgazmasliklari so'raldi. Voyaga yetmagan va yoshlar o'rtasida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan Yangi O'zbekiston bog'iga sayohat uyushtirildi. Profilaktika inspektorlari va xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlar o'zi xizmat qiladigan hudud yoshlari bilan bog'ning diqqatga sazovor joylarini tomosha qilishdi. Xavfsiz poytaxt profilaktik tadbirlari Yakkasaroy tumanida ham uyushqoqlik bilan olib borilmoqda. Tuman prokuraturasi va ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi xodimlari hududdagi katta savdo markazlari, aholi yig'iladigan joylarda jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishga qaratilgan eslatmalar tarqatib, fuqarolarni hushyorlikka chaqirishmoqda. Jinoyat sodir etilishini oldini olish maqsadida tuman yoshlari bilan sayyor uchrashuv o'tkazilmoqda. Kuzatuv kameralari yordamida qarovsiz qoldirilgan avtomashinalar, fuqarolarning buyumlari nazorat qilinib, sohibiga tezkorlik bilan xabar berilmoqda. Boquvchisini yo'qotgan yolg'iz yashovchi fuqarolar holidan xabar olinib, ularning murojaatlari o'rganilmoqda. Mahalla raislari, yoshlar yetakchisi, hokim yordamchisi, profilaktik inspektori bilan birgalikda xonadon-xonadon aylanib yurib, mahalla fuqarolarining bugungi kun muammolarini o'rganib chiqamiz. O'rganishlar davomida aniqlangan kamchiliklarni hokimiyat vakilliklari va ichki ishlar organi, huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan kerakli bo'lgan yordamlarni, huquqiy yordamlarni berib, fuqarolarning muammolari hal qilib kelinmoqda. Hamkorlikda olib borilayotgan bunday chora-tadbirlar xalq manfaatlariga xizmat qilish bilan ahamiyatlidir.